24 fevral günü ertalab boshlangan harbiy harakatlar hamon tinmayapti. Ukrainaning chegara hududlarida qattiq janglar ketmoqda. Mamlakatdagi barcha harbiy obyektlar zarbalarga uchragan. Прямо над котами. Прямо ось над котами летают, падли. Ukrainaga hujumning ilk kunida rus askarlari qattiq qarshilikka duch kelishdi. Blitzkrieg amalga oshmadi. Lekin Qora dengiz bo'yinda Genichesk shahri Chernobyl AES hududi Rossiya qo'shinlari tomonidan egallangani xabar berildi. Bugundan rus harbiylari Kiyevga yaqinlasha boshladi. Ukraina rasmiylari 25 fevralga o'tar kechasi 137 nafar harbiy xizmatchi halok bo'lgani va 316 nafar yaralanganini ma'lum qildi. Prezident Vladimir Zelenskiy umummilliy safarbarlik e'lon qildi. Unga ko'ra endilikda qurol ko'tarishga qodir bo'lgan 60 yoshgacha bo'lgan erkaklar mamlakatni tark etishi taqiqlanadi. Turli shaharlarda 10 minglab ko'ngillilar harbiy xizmatga yozilish uchun navbatda turibdi. Rus harbiylari orasida qurbonlar soni bo'yicha aniq ma'lumot yo'q. Ukraina tomoni birinchi kuni rossiyalik harbiylarning 800 nafardan ortig'i o'ldirilganini xabar bergandi. Britaniya mudofaa vazirligi esa Rossiya armiyasi birinchi kunda o'z oldiga qo'yilgan vazifalarning birortasini bajara olmaganini, harbiy harakatlar chog'ida 450 dan ortiq harbiylarni yo'qotganini ma'lum qilgan. Shuningdek, bosqinchilarning samolyotlari, vertolyotlari va zirhli texnikalari Ukraina armiyasi tomonidan yo'q qilingani xabar berilmoqda. Aholi turar joylarga berilayotgan zarbalar oqibatida tinch aholi orasida ham qurbonlar bo'lmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra tinch aholi vakillaridan 25 kishining o'limi tasdiqlangan, 100 dan ortiq kishi yaralangan. Havo hujumidan ogohlantirilgan odamlar metrolar va boshqa yer osti tunnellarida tunashga majbur bo'lmoqda. Zelenskiy xalqqa murojaatda Ukraina yolg'izlatib qo'yilganini, dushmanlar uni birinchi raqamli nishon, oilasini esa ikkinchi raqamli nishon deb belgi qo'yganini aytgan. U Buxarest 9 ligiga Kiyevga mudofaa yordamini ko'rsatishini so'rab murojaat qilgan. O xabarlarga ko'ra, dushman Kiyevga yaqinlashgani uchun Zelenskiy xavfsizlik nuqtai nazaridan bunkerga olib tushilgan. U o'zining so'nggi murojaatda Rossiya prezidentiga yuzlanib, odamlar qurbon bo'lishga chek qo'yish uchun muzokaralar stoliga o'tirishni taklif qildi. Bundan tashqari, Ukraina prezidenti barchani maydonlarga namoyishga chiqib, urush tugashini talab qilishga chaqirgan. Sanksiyalar. AQSh va G'arbning boshqa davlatlari Ukrainaga bevosita harbiy yordam bermadi. Lekin Rossiya iqtisodini izdan chiqarishga qaratilgan sanksiyalar e'lon qilindi. AQSh prezidenti Joe Biden Putinni agressor deb atab, uning maqsadi SSRni tiklash ekanini aytgan. Rossiya biznesiga dollar, yevro, funt va yenada pul o'tkazmalarini amalga oshirishni cheklab qo'yamiz. NATO Rossiyaning harakatlariga qarshi choralar ko'radi. AQSh Yevropaga qo'shin yuboradi, jumladan Germaniyaga. Men Putin bilan gaplashmoqchi emasman. Shaxsan Putinga qarshi sanksiyalarni qo'llashga tayyorman degan Biden. AQSh shuningdek umumiy aktivi 1 trillion dollar bo'lgan Rossiya banklariga qarshi sanksiyalar ham joriy etmoqda. Ularning AQShdagi aktivlari muzlatiladi. AQSh Moliya vazirligi Rossiyaning 80%lik bank sektori bo'lgan 6 ta banklarga qarshi sanksiyalar joriy qilinganini ma'lum qildi. Yevropa ittifoqi esa quyidagi cheklov choralari ko'rilishini ma'lum qildi. Rossiya bank bozorining 70%ga ta'sir qiluvchi moliyaviy sanksiyalar, energetika sohasidagi sanksiyalar, Rossiyaga samolyotlar, aviatsiya uskunalari va boshqa turdagi texnologiyalarni eksport qilishni taqiqlash hamda viza sanksiyalari. Britaniya bosh vaziri Boris Jonson Rossiyaning Aeroflot aviakompaniyasi Vinishtorg bankga nisbatan sanksiya joriy etilishini e'lon qildi. Shuningdek, Rossiyaga yuqori texnologiyali mahsulotlar eksport ham taqiqlanadi. Bundan tashqari Yangi Zelandiya, Yaponiya, Kanada, Tayvan, Chexiya va Litva kabi mamlakatlar ham bir qancha sanksiyalarga qo'shilgan. Dunyodagi eng yirik anonimus hakerlar tarmog'i Rossiya hokimiyatiga qarshi kiber urush e'lon qildi. Federal xavfsizlik xizmati Rossiyada kiber tahdidning kritik darajasini e'lon qildi. Ularning bariga javoban Valentina Matvienko Rossiya ham G'arb uchun javob sanksiyalar paketini tayyorlashini, ular G'arbning zaif tomonlarini bilishini ma'lum qildi. Bloomberg xabariga ko'ra, Rossiyaning Ukrainadagi harbiy operatsiyasi birinchi kunida rossiyalik eng badavlat biznes vakillarining boyligi 39 milliard dollarga kamaygan. Qashshoqlashgan milliarderlar ro'yxatining boshida Lukoil prezidenti turibdi. Uning boyligi bir sutka ichida qariyb 6.2 milliard dollarga kamaygan. Urush oqibatida asli o'zbekistonlik bo'lgan Alisher Usmonov 1.2 milliard dollar, Iskandar Mahmudov esa 900 million dollar yo'qotgan. Shuningdek, BMT xavfsizlik kengashi Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishini qoralovchi rezolyutsiya qabul qilishini ma'lum qildi. Taliban ham chetda qolmadi. Taliban Rossiya va Ukrainani mojaroni tinch yo'l bilan hal qilishga chaqirdi. Norozilik namoyishlari. Dunyoning turli nuqtalarida xalqaro tashkilotlar va davlat rahbarlari Putindan bu urushni to'xtatishni so'ramoqda. Shuningdek, minglab mashhur insonlar
siyosatchilar, olimlar, sportchilar, OAV va media vakillaridan tortib oddiy insonlargacha o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida, ayrim joylarda ko'chalarga chiqib, urushga qarshi namoyishlar qilmoqda. Putin boshlagan urushga rus xalqining juda ko'p vakillari ham qarshi chiqmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaning 47 ta shahrida urushga qarshi aksiyada qatnashgan mingdan ortiq kishi qo'lga olingan. Ayni vaqtda ham Ukrainaga hujumni to'xtatishni talab qilib aksiyalar o'tkazilmoqda. Shuningdek, Rossiya va dunyo jamoatchilik arboblari, shou-biznes vakillari, yozuvchilar va olimlar, ko'plab taniqli shaxslar urushga qarshi chiqishlar qilmoqda. O'zbekistonliklar. Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, ayni vaqtda Ukraina hududida 4300 ga yaqin O'zbekiston fuqarolari bo'lib turibdi. Ularni qo'shni Polsha hududi orqali evakuatsiya qilish rejalashtirilmoqda. Urush harakatlari hali ham davom etmoqda. Kun.uz bilan voqealar rivojini kuzatib boring.